Bugun pandemiya ortidan dunyoning ko'plab aholi gavjum bo'lgan manzillari hamon xullamoqda. Haqiqatan ham inson ko'rinmas mafhum dushman bilan kurashyapti. Otabek, qizig'i so'nggi 3 oy insoniyat uchun xuddi tushdek o'tayapti. Ko'chalar bo'mbo'sh, shovqinga to'la shaharlar biroz sokinlikka cho'mdi. Muxbirimiz Saida Ergashova Buxoro shahri misolida kecha va bugungi kamera obyektivlari orqali nazar soldi. Assalomu alaykum, xabaringiz bor. Zamon informatsion dasturi orqali pandemiya paytida turli xil lavhalarni efirga uzatishga harakat qildik. Bu gal esa noodatiy tarzda sharhsiz lavhani e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Lavhadagi jarayonlar esa murakkab epidemik vaziyatdan ilgarigi va u bilan bog'liq bugungi holatlar aks etgan. Jurnalist sifatida mazkur lavhani kecha va bugun deya nomlagan bo'lardim. Kecha bo'lib tuyulgan holat ertamizga aylanishi uchun hukumatimiz, ichki ishlar organlari, tibbiyot xodimlari va qator mutasaddilar tinimsiz harakat qilishmoqda. Siz va biz ham mazkur vaziyatdan to'g'ri xulosa chiqarib, karantin qoidalariga qat'iy amal qilsakkina farovon va osoyishta turmush tarziga erishishimiz mumkin. Saida Ergashova Abdulla Rajabov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.